Assalamu alaykum, aziz obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Bugün sizlarga kondensatni gaz qiladigan apparatni ko'rsatmoqchiman. Bu eng pastdagi qismi gaz balondan yasalgan, tepasi truba 200 talik. Ventil qo'ygan oddiy va ichiga anaqasi bor. Isparitili bor. Issiqxonalar uchun, parniklar uchun yasalgan, mana bu kompressor bilan ishlaydi. Mana bu kompressor bilan ishlaydi. Kompressordan birdan 6,5 atmosfera chiqmaydi. Mana bu reduktordan chiqib, unga kirib, bundan endi anaqaga boradi. Garelkaga boradi. Bu oddiy kotlovlarga ham ishlaydi bu narsa. Kompressorni dami past bo'lsa, avtomatik zavodet bo'ladi. Bugün hammasini mana bu yondirib ko'rsatib sizlarga. Harorat hozir 23 gradus issiq. Shunga kondensat ham o'sha anaqa bo'lib ketgan. Nima deydi? O'sha gaz bo'lmaydi bu. Issiq suvni gaz balonni ustidan to'ksangiz ham o'sha gaz bo'lmaydi degan holatda kelib qolgan kondensatimiz. Hozir zaprafka qilamiz, polnisni ko'rsatib sizlarga videoni davom etamiz. Aziz obunachilar, mana bu zaprafka qilamiz. Zaprafka qiladigan jarayon ham juda oson. Gidete 5 litrga yaqin kondensat, havo temperatura 25 gradus dedi, 23 gradus shunaqa. Ana şu tizimde misol 10 saat gidete 10 saatge yakın yonadı da 10 litre kondensat. Ana videomuzun devam etmemiz. Bana bu kondensat yonu yaptı. Ana şunca gaz bölüp gidete 1 metrelik gaz yonadı. Ana istihonalar için yakışın arası. Ana kiyken bu tam onu. Polni avtomatizirovanda hech qanaqa odamni qalavur bo'lishi kerak emas bu narsaga. Qo'yadi, bo'ldi. Esidan chiqaradi. Bir marta keyin ertalab kelib zapravka qiladi. Mana zavodit bo'ldi. O'z davlini to'playdi-yu, o'zi tashaydi. Haligacha mana ishlayapti. Bir xil ishlaydi. Chunki o'rtasiga reduktor bor. Örtəgi reduktor bor. Kompressordan kelib, reduktorga kiradi, reduktordan kelib aparatga kiradi. Aparatdan gaz bo'lib chiqib, mana bunaqa yonadi keyin. Mana uchdi. Davleniyasi hozir misol 6,5 atmosfera. 4 ga tushganda misol qaytadan kompressor ishlay boshlaydi. Kanalimizni obuna bo'ling, like tugmachasini bosing.